啊吧吱啊吧吱啊吧吱啊吧吱啊吧吱啊吧吱啊。 Xullas, oramiz ochiq. Ketsang ketaver. Qachon o'zi oramiz yopishib turgan? Oramiz oldin ham ochiqmidi? Bilmadim endi, ochiqmidi, yopiqmidi? Nimadir dedi. Yuravering o'sha otlaringizga layk bosib. Ha, siz ham Instagramga qo'ygan rasmingiz 10 mingta layk yiqqan, hammasi iboli, hayoli, mo'min qobil bola layk bosmagandir. A endi bu mani karyeram. Bu ayol deganda ko'zdan yiroq bo'lmaydimi? Ha? Erkak qancha asragani sari ayol o'zini jirtillatib reklama qilaveradi. Bo'ldi, gap ko'paytirmang. Rost oramiz ochiq ekan, bergan sovg'alarimni qaytib bering. Ya, san menga sovg'a bergansan. Ha, bergan bo'lishim kerak. Shuncha bayram o'tdi-yu. Mana man senga aytaman nima berganingni. 20 marta Magic Cityga bordik, ana suvga baqirish uchun. Keyin 2 marta xot-dog bergansan. O'shanda pulim yo'q edi. Magic Cityda hammasiga o'zim to'laganman. Keyin bir marta кошелёк ka bergansan. U ham teshiq ekan. Uyga kelib tushib qolib ko'chada qolib ketganman. Voy, teshiq ekanmi? Teshiq emas, yirtiq ekan. Ha, aytgancha, telefonimga 4 ta чехол bergansan. Hammasi skelet rasm bor. Ha, aytgancha, bitta soatim olib beruvding. O'sha soatni biror marta taqib chiqqanimni ko'rdingmi? Yo'q, chunki u брак ishlamaydi. Ko'ylak ham berganman. Ya, sen u ko'ylakni ko'rganmisan? Ko'ylaging nogiron, ana to'yda beradigan to'rt burchak ko'ylak bor-ku, o'shanaqa. Nima farqi bor? Berganman, berganman, qaytaring. Bo'ldi, biroz qaytarishmi? San ham man bergan narsalarni qaytarasan. To'rt marta Raffaello bilan to'rtta to'rt bergansiz. Ular hammasini yeb bo'lganman qornimda. Keyin ana bergan gullaringizdan to'lib bo'lgan. Ye, hey. A, bergan tillalaringchi? Hı? U hadya edi. Hadya qaytarilmaydi. Sezyapsanmi sen fatvo chiqaryapsan hozir? Nima, maniki nohadyamidi? Nima, shunaqa pastmisiz? Ha, pastman. Shunchalikmi? O'ta ketgan pastman. Rost pastlar yig'ilgan ekanmiz. O'sha tillani olib borib sotamiz. Pulini ikkiga bo'lamiz. U tillada meni ham haqqim bor. O'lsin, mayli. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Sizlarning do'koninglar tillani qimmat oladi deb eshitdim. Yo bu shunchaki reklamamidi? Baqirib tashlamasangiz aytaman. Xo'p, ayting. Diamond tilla do'koni baqiradiganlardan ham, so'kadiganlardan ham, ishkalchilardan ham любой dan borib qimmat narxga olib qoladi. Farqi yo'q. O'zi arzimagan tilla bo'lsa, ya'ni shuni ham bo'lisharmish. 70 million bo'ldi. Qancha? Shuni o'zi 70 million bo'ldimi? Axir siz Diamondtasiz. Jon, Joning chiqsin. Tushunyapsanmi? Ana yegan Rafaeldan teshib chiqsin. Let's go. You already know.